Hazır dediğim bu arada kaşığımız kim nedir? Ferzende kim nedir? Otası kimdir? Ukesi kim nedir? Herkesi misafirde yürüyen. Doğru mu? Ana şunlar için bir de çırali kaşığı var. Yavya. Devam ettiremez. O'zingdan so'rayman shuni do'stdan xabar keldi o'tgan qay kuni o'zga yurtda yurganmish bilmabman buni uyin sog'inganlarni o'zing aslagin taqdir kitobini o'zing yozibsan dema mandan endi aqldan ozibsan ko'nglimdan o'tganin bilib turibsan uyin sog'inganlarni o'zing aslagin ularga osonmas gulxonasidan kimdir ayro bunda o'z oilasidan yana kimdir uzoq yolg'iz onasidan musofirda yurganlarni o'zing asragin qora ko'zlar otadi yo'l qarar ana sochi tarab ayola yo'l qarar ana senga nimalarni ko'rsatay ana onamda yurganlarni o'zing asragin Riksom topaman deb tavakkal bilib issiq sovuq kunlarni bo'yniga ilib o'zga yurtda yurganlarni o'zing asragin otasida ming xayol jim yuradi jim onasida orom yo'q jim turadi jim sen qilmasang tashvishin kim qiladi kim ularni farzandini o'zing asragin qara bunda qiynalar qanchalar nejon ba'zisidan ko'nglim to'q ba'zisi yomon ertamas ne bo'lar bilmasmiz gumon olloh ne bo'lganda ham o'zing asragin balki yomon dastur o'zga yurtlar ham balki yaxshi insonlar bo'lgandirlar jam hech kim tuganingdek bo'lmaslar kam musofirda yurganlarni o'zing asragin sahar turib issiq non yopmasa kerak do'stlar bilan oshga bormasa kerak shuni sog'inganlarni o'zing asragin sog'inmaydi deysanmi sog'inadida yarim tunda turib olib og'dinadida ko'z yog'iga o'zi qovuriladida ana shu insonlarni o'zing asragin Merci beaucoup.